Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Bugun biz sizlar bilan no'xatli sho'rva, ya'ni mahora tayyorlaymiz. Mahora uchun go'shtlarimizni suvlarini yig'ib yurgan edi. Mana anchagina bo'lib qoldi. Suyak sho'rva qilib turib, qaynatma sho'rva. Keyin unga no'xat solib, mazaligini qilib no'xatli sho'rva qilib tayyorlaymiz. Mana boshladik. Qozonimizga muzdek suv quyib, tagiga olov yoqamiz. Bechorani xo'rlasa yo'lmas. Seni bugun Endi suyakli go'shtimizni solamiz. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rishim kerak. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Ozroq maydalangan go'shtni sovuramiz. No'xatimni kecha uyutib qo'yganman, ya'ni kecha kechqurun 7larda uyutgan bo'lsam, bugun mana 7 bo'ldi. 7dan 7gacha 12 soat uyutib turdi. No'xat qancha ko'p uyusa, shuncha anaqa pishishi yaxshi bo'ladi uyitilgan. Men no'xat hech narsa solmay uyutaman, chayni suvga ham boshqa narsa ham yaxshilab yuvib tashlab, sovuq suvga yuvib qo'yaman. Buni ham solamiz. Qozonga solamiz. Endi sho'rvamiz qaynab chiqqancha sabzavotlarimizni tozalab olamiz. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Tushim seni sog'indim yomon. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam. Sabzavotlarimiz to'g'ri bo'lgunimizcha sho'rvamiz ham qaynab chiqdi. Balki quyosh kular ertaga. Ochiladi gullar ertaga. Balki quyosh kular ertaga. Ochiladi gullar ertaga. Nima bo'lsa bo'lar ertaga. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Pomidorlarni pishib qolmaydi. Nima bo'lsa Biz bo'lar kartoshkasini solamiz. ertaga. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Kartoshkasini tuzini soldik. Endi past olovga 20 minutga qo'yamiz. Kartoshkalarimiz 20 minutda pishadi. Ovqatimiz ham tayyor bo'ladi. Mana no'xatli sho'rvamiz tayyor bo'ldi. Endi kosalarga suzamiz. Bunchalar Mana tuzlarini tartib etdim, juda ham mazali joyida, tuz namagi joyida. bunchalar uzun kunlar bunchalar mahzun kunlar bunchalar uzun. Men ertaga yashashim uchun Mana aziz obunachilarim, tushlik uchun tayyorlagan taomimiz tayyor bo'ldi. 10 balli sistemadan necha baho qo'yasiz? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. O'qib juda ham xursand bo'laman.